o'n bir yoshli bobogay ko'chada o'tin va qog'oz terib yurar edi sotar edi uni onasi qarzidan qutulish uchun uni bir erkakka sotdi afg'on qizi er nima ekanini bilmay qo'rquvdan rosa yig'ladi lekin dardini hech kim eshitmadi har yili dunyoda o'n ikki million qizning taqdiri shu go'dak holida erli bo'ladi xo'jayinga topshiriladi nigeriyalik hadicha hayz nima ekanini bilmas edi hozir o'n uch yoshda masalan hayot shu deyishadi ularga bola ekani uchun turmushda qiynaladi lekin yordam beradiganlar oz imkoniyatlar cheklangan <laughs> albaniyalik arkida driza o'n ikki yoshli qizini uzatgan chunki yashashga joyi yo'q edi uyim bo'lganida qizimni o'zim boqar edim deydi ona o'qitar edim balki yosh qizlar boshpana bo'lmasa erga tegishga majbur chunki ko'chada yashash yanada xavfli och nahor yurishi mumkin qizlarni erta erga berish faqat qashshoq davlatlarga xos holat emas amerikada ham o'n sakkizga kirmay nikohlanadiganlar bor diniy dargohlar bunga ruxsat beradi kimdir ularga shikoyat qilsa jazolanishi mumkin lekin ko'p hollarda e'tibor yo'q erimni o'n uch o'n to'rt yoshimda uchratdim dedi ketlen keyin birga bo'ldik homilali bo'ldim nikohlanib oldik aks holda balki uni meni zo'rlaganlikda ayblab qamab yuborishardi I send him to jail. bu insonlarning birortasi maktabni bitirmagan hammasi zo'ravon Girish... erkaklar bilan yashaydi tayinli ishi yo'q eriga qaram ko'zlarida yosh yuragi to'la dard bolaligim qani deydi o'n uch yoshli somaya maktabim qolib ketdi xuddi tushdagidek yo'q deyishdi tamom bmt hukumatlarni bu muammoni bartaraf etishga undaydi lekin amaliy harakat sust to'yimdan bir kun oldin mahalliy rasmiy uyimizga keldi erga tegishni xohlaysanmi deb so'radi yo'q dedim to'y bo'lmadi deydi tanzanyadan o'n to'rt yoshli mana bu qiz turkiyalik sulton esa erta turmush qurgan bo'lsada hayotidan mamnun erimni to'yimgacha ko'rmaganman bilmas ham edim lekin bir birimizga yoqdik dey. baxtliman deydi u biroq baxtini topganlar yosh oila qurganlar orasida juda oz ajrashganlar eri tashlab ketganlar ishsizlar ilimsizlar ko'p bmt har yili shunday hisobot beradi bangladeshdan 11 yoshli Mohi hayotdan umidini uzgan o'qimagan azoblangan yolg'izlanib qolgan mehr ko'rmagan bola edi xotin bo'ldi keyin esa ona farzandlarini katta qilar ekan ular o'z hayotini bu bolalarga ravo ko'rmaydi indoneziyadan o'n uch yoshli rasmina bolasi aslo unga o'xshamasligini xohlaydi bmt ikki ming o'ttizinchi yilgacha bu muammoni yengmoqchi lekin bu ayollar kurash samara berishiga ishonmaydi navbahor imamova amerika ovozi uchun